Dalasini chiqaraman buni hozirman. Manga qarang, Zulfiyaxon quda. Ha, yetib keldim. Ja yaxshi yetib keldim, ha. Zo'rg'a yetib keldim, asabiylashib. Voy, mani qizimni qaynonasi deb bir teparoq, chiroyli joylarga o'tkazsangiz bo'lmaydimi mani? Pastdan joy qilib qo'yibsiz, a? Uni ustiga yonimdagi xotinlarni hammasini kelini xabar oldi. Mana bu befarosat qizingiz bir marta kelgani yo'q yonimdan. "Oyijon, yaxshi o'tiribsizmi, oyijon? Choyinglar bormi?" degani yo'q, a? Nega borganimni ham o'zim bilmayman. Xabar olsa bo'lmaydimi? Siz ham bir marta kelib xabar olganingiz yo'q. Past joydan pastlar bilan o'tkazib qo'yibsiz mani, a? Kazo kazolarning ichida yurganman-man. Man o'shanga aytgan edim sizga. Siz ham menga mos emassiz, qizingiz ham man xonadonimga mos emas. Mana yana bitta isbotladingiz. E bo'ldi. 10 marta to'y qilamiz, o'zi bir marta zo'rg'a to'y qilibsiz. Bo'pti, mayli, xayr. Ve to'y qilmay qolgur, a? Asablarimni o'ynatib yubordi. Shunda uyalib ketdim, a? Qanaqa joylarda yuraman man?